Xo'sh, odam zerikib ham ketdi-yu. Ну, mayli, necha man 20:00 ga o'tib kelaychi. Xo'sh, eshikni ochamiz, yopamiz. Let's go. Xo'sh, atrof yaxshi, hamma tinch, kun issiq. Ismat. Xo'sh. Ismat. Mana hozir chiqyapman. Oo, nima gap, Crazy? Yaxshi, man uyda o'tirib zerikib ketgandim, o'shanga bir aylab kelmaymizmi? Mana bu yangi mashinamda, nima deysan? Ha, bo'pti. Faqat men haydayman mashinani. Ha, hop, bo'pti, tezlash. Okey. Hop, ishini yopamiz. Birinchi men obunachilar bilan salomlashaylik. Yo'q, men bo'ldi. Sizlar bilmayman o'sha Vismut. Короче, bugungi videomga xush kelibsizlar, jigarlar. Tinchmisizlar, короче, ko'rasizlar, man jigarim Crazy mashinasini bermoqchiman. Mazza hozir mashina haydab kelaman. Ungacha hozir men sanduqimda polizim tozalashim kerak axir. Mana ketmonim qani, mana ketmon. Xo'sh, ketmonni olamiz. Let's go. What the fuck? Eshik buzuvdek, ko'rasizlarmi, obunachilar? Ya, mana bu eshikni ochib qoldiribdi. Necha? Hop, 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 hop. Pam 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 pam. Man mashina haydayman. Qayerdan quyosh chiqdi, bilmayman. Oldinlar hech bermasdi menga mashinasini. What the fuck? Kartoshkalarni tez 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 ekib tashlaymiz. Tap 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 pam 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 pam. Necha? Endi sabzilarni ekib tashlasak, hammasi чётки bo'lib ketadi. Let's go. Короче, obunachilar. Ooh, what the fuck? Vay, botib qoldi oyog'im, what the fuck? Suv вообще o'zida-yu. Nimaga qishloqda hech kim yo'q? Короче, bolalar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni короче, mak tfu. Necha, eshikni ochamiz, yopamiz, mana bu narsalar sanduqqa joylashtirib bam bam bam. Ketmonni qo'y, telefon bilan pulchani olamiz. Chunki bu kerak bo'lib qoladi, yo'l bo'ldi, bu narsa bo'lib qolsa. Xo'p, mayli, necha. Man endi Cryzen jigarimni oldiga borsam, moshincha haydasam, let's go. What the fuck, mana eshikni yopib qo'yaylik. Endi qo'ng'iroqchani, yes, stop. Qo'ng'iroqchani pam et bosamiz, Cryzen, bahgili. Ketdimi, Vismut? Давай. Man bu kalti ovo. Ma, kayf qil. O, thank you, brother aziz, jigarim bor. Ya, to'xta, man bu ikkinchi kaltdan o, mashina ikkita kalt ketadi, ko'rasan, mashina zo'r. Да, siz bir mashina, yangi mashina olmay ekanda, ha? Hani haydovchi ketdimi? Cryzen sakrada va men bitta drift qilib haydayman. Yo'q, sanmi? What the fuck, bu mashina yurmayapti, jigar. Qayerdan san mashina haydashni bilmaysan, a? Тупой. Yo, серьезно, jo'ra, mana qarang, yurmayapti. Gazni bosyapman yo kalit tiqish kerakmi? Zavod bo'lgan u. Benzin ketdi. Yo benzin yo'qmi bu mashinangni? To'xtachi, ko'raylikchi. Qarachi, mashinang benzin bormikan? Да, bor, o'tgan safar quyganim to'la axir. Ko'rchi yana bir. Ha, bo'pti, ko'raychi qani. Bormikan? Sabr qilib tur. Ha, bo'pti, sabr qil. Qani, xo'sh, aha. Ya, what the fuck, haqiqatda yo'q ekan, jigar. Ana aytdimu, kallangga ya. Bor, benziningni olib kel. Boshqa yo'l yo'q mana. Benzinni olib kelishga qaranglar. Voy, тупой. Benzin yo'q, yana yurishni, haydashni bilmaysan deydi. What the fuck, jigarlar, shu yerda like bilan obuna bosib qo'yinglar shu joyida. Vay, jigarlar, ey. Kayf qil. Olib keldingmi, qani yetchi? What the fuck, bu muncha katta, billi. Bilmasam. Ye, bittani o'zi ham yetadimi? Yashil to'la полный bak qo'yib beradi. Давай, ketdi, jigar. Bosaveraman quyishdi. Necha, hammasi yaxshi. Ajoyib. Man bu bankachalangni, bochkachalangni joyiga olib borib qo'y. Короче, qani man mashinani zavod qilib ko'raychi, qani. Hop, minamiz. Xo'sh, kaltit qo'zi, xo'sh. Oho, ana yuryapti, ketdi. Hayda, bochkalarni qo'ydi, yurib ketdi, sarqib kelaylik. Ha, давай, man kutib tur, man bu ishga qo'yib qo'yay. Ya, what the fuck? Sakra. Qani, ketdi, jigar, hayda. Задний ga haydaymiz. U Hayda, hayda, hali joy bor, jo'ra, hayda, man qarab turaman. Ha, давай, qarab tur. Ana, let's go, jigar, ketdi. Astroq hayda. Ha, okey, bitta shaharga aylanib kelaylik, jigar. O'rtoq, kechirma, atilib tez haydamadim-u. 140 sekin ha, sen uchun ha. Man qayerdan bilibman shaharda gay to'lib ketganini? Sanga aytdim ha, astroq hayda deb. Endi mashina ham yo'q. Bile. Uzr, Cryzen, ertaga olib kelamiz. Qaysi puling olib kelmoqchisan? O'zi yetadi shu yerda turgani. Shu yerda turaversin. Mani pulim bor, olib kelamiz ertaga. Sani kallangga uray, olib kelaman ertaga. Moshin kerak emas menga. Shu yerda turaversin eskirib, bo'ldi, kerak emas. Cryzen, to'xta, jo'ra. Voy, xafa bo'lib qoldi. Jigarlar, короче, shaharga boruvdik. Mayli, necha endi? Bemahal kim telefon? Dadam-ku. Alo. Alo, bolam, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat, o'zingizki? Hech xabar olging kelmaydi. Ha, qishloqda yuribman-da o'zim aylanib. Qachon endi shaharga kelasan? Ну, unisini bilmadim. Nimaga biron bir yordam kerakmi? Shunday desa ham bo'ladi. Uyda ozgincha ishlar bor edi, o'shanga qarashaverasanmi degandim. Ha, xo'p, bo'pti, bo'lmasam sal keyinroq o'taman. Yaxshi, lokatsiya tashlayorsang, man senga taksi yuboraman. Aha, xo'p, hozir tashlab qo'yaman. Xo'p, bo'pti. Bo'pti, xayr. Okey, hammasi четкий, нормальный. Yo, вот taksi keldimi deymanda. Hozir. Muncha turaveramiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sani dadang jo'natdi bu yerga. Da, bilaman. Bo'lmasam hoziroq tezroq narsalarni olib chiq, man mashinada bo'lib turaman. Okey. Hop, короче, eshikni yopamiz. Короче, bola taksi kelibdi. Necha, man hozir ketishim kerak. What the fuck? Jo'ramni xafa qilib qo'yganman, tezroq qaytaman degan umiddaman. Shahardan tezroq qaytsam, ota-onam shu, короче, ishlar yordam berib tezroq qaytsam, albatta mashinani qaytarib beraman jo'ramga. Birinchi o'rinda kompyuterimni olaman, sandig'imda nimalar bor ekan? Router Wi-Fi turaversin. Bu yerdan xo'sh, mana bu jagalkani, ya'ni yondirgalkani olishim kerak. Kalit, pul, kirkani olib, mana bu yerdan sandig'imni narsani olishim kerak. Xo'p, sandiqni ochamiz, pulchalarni routerni olsak bo'ldi. Shu. Короче, mana buni what the fuck? Nimadan turib ketdi mana. Qo'yish, men pullarni bu yoqqa qo'yib qo'yaman. Men buni ham, kirkani ham, yo'q, to'xtanglar, mana bu telefonni bir tomonga, xo'sh, kirkani bir tomonga qo'yib qo'ysa hammasi chayotga bo'lib ketadi. Kirkani sandig'iga ham solib qo'ysa bo'ladi. Tez qaytaman degan umiddaman. Xo'sh, bo'ldimi? Boshqa hech narsa kerak emasmi menga? Bo'ldi, shu. Hop, короче, bola videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esinglardan chiqmasa, what the hey, eshikni yopib qo'yibmanmi? Qulflaymiz. Hop, ana 3 marta qulflab qo'ydim, yaxshi. Hech kim endi ocha olmaydi. Voy, boboyni o'tirishga qaranglar. Yo'q, lekin o'rtog'im sal xafa bo'laman deymanda. Xo'sh. O'rtoq, men ketyapman. Ya, uyda hech kim yo'qmi deymanda. Necha mayli. Короче, o'rtoq qayergadir ketibdi, mashinasi albatta qaytarib beraman, sizlar xafa bo'lmanglar. Mashinasini gayga berib qo'yibdi, lekin qaytarib bermayapti, harakat qilmayapti demanglar, dadam chaqiryapti-da. Nichu, what the hey? Nimaga bunaqa joyga olib keldingiz mani? Lokatsiya shu yerda ko'rsatyapti, man nima qilay endi? Qanday bitta ko'rsatish mumkin? Mayli, yuringchi bobo. Yo'q, man bormayman, shu yergacha olib kelib Bobo, qo'ydim. man Mayli, qandaysiga charchaman. bir o'zim boraman, tasavvur qilyapsizmi? Naryoqda what the fuck, kimlar bu, nimalar? Tablichka turibdi. What the fuck, bobo, yuringchi. Ye? Bobo? Voy. Obunachilar вообще tez ketib qoldi qo'rqganda. Necha endi men qaytib orqaga qaytib ketaman bilmayman. Endi shu, endi dakansa oldinga ketamiz. Mana bu yerda tablichka bor ekan. Bu yerda nima deb yozilganda qaranglar. Boraylikchi. Hop. U oyog'im sal qo'lga qilishimga. Hop, mana bu yerda fakelni olsak. Xo'sh. Ha. Ye, what the heck? Qonmi? Ye. What the heck? Get out. Orqaga qayt. Qanday men orqaga qaytaman? O'zi shu yerga qandaydir kelib qoldim men. Tashib ketdi boboy. Mana bu yerda what the fuck? Qonmi? Ey, shila voy. Zombi boshimi? What the fuck? Qanaqa joy bu? Fu, mana bu qonladi. Ey, Bu yo'q, bo'ldi, men bu yerda ketaman. Men bu yerda qolaman, qandaysiga hozir? O'zim bu yerda turishim qop-qorong'u даже. What the fuck? Nima bu yerga chaqirish yoki sho'r tozala degan bo'lsa, necha? Men qo'rqmayman, dangal dakansa boraman. Tozala deyish maqsadida olib kelgan bo'lsa qo'rqinchli emas, to'g'rimi deganlar? Mana shu shunaqa bo'lib ketibdi, tozalashim kerak ekan, bo'ldi. Shu xayol bilan to'g'ri oldinga ketamiz, sakrab-sakrab. What the fuck, lekin men bu vahshiy qo'rqityapti, qo'llar qaranglar. Odam suyaklari. Balki bu qaysi hayvon suyagidir. What the fuck, qondi. Ufi, uncha sasu. Xo'sh, asti. What the fuck? Jigarlar, mana ko'ryapsizlar ham? Nima bu? Shu tuta soladigan bo'lsa? What the fuck, mana bu qaranglar. Kitel osib qo'yishgan. Mana bu kallalar tiqib qo'yishgan даже. What the fuck? Naryoqda odam osilib yotibdi, odam kallasi. Mana qanaqa joyga olib kelib qo'ygan boboy? Necha dadam shu yerda bo'lishi kerak, dadam doim shu yerda bo'lishi kerak. Chunki shu yerga lokatsiya tashlabdim, demak shu yerda bo'lishi kerak. To'g'rimi, obunachilar? Sizlar ungacha like bilan obunani bosib qo'yinglar. Shunaqa dahshatli joyga kelib yuribman. Necha? Qani? Xo'sh. What the fuck, mana cho'chqalardi. Даже yarim tun bo'ldi, qaranglar, what the heck? Ufu, mana bu cho'chqani va shuncha go'sha sigirlar bechoralar shuncha go'sht zoyi ketibdi demak. What the fuck, mana bu qanaqa belgi? Juda qiziq. Necha g'alati-da mana shu. Jumsa darroga borib ko'raylik. Bu odam xo'rlab tashlab. What the fuck? Odamni xo'rlab tashlabdi. Mana bu qaranglar. O'zi nimani kallasi bu? Menda uncha qo'rquv yo'q hozircha, chunki o'sha ko'z o'rganib bo'ldi bunaqa atmosferaga bori. Ye, bu nima bu? What the yam yashil kislotami bu? Yo zaharli nimadirmi? What the fuck? Qo'li chopib ketishibdi. Voy, muncha qo'rqinchli joy bu. Odamlar yotishini. Voy bechoralar. What the fuck? Alex kallasi. Ha, uy. E, bu yerda ketish kerak. Va, mana bu житель va. What the? Xo'sh. What the fuck? Bu yerdan ket. Mana bu sherifflar nima bu? Ne qanday ketaman o'zi, man jiddiy zo'r keldi, to'g'rimi, obunachilar? Qanday ketishim mumkin? Aytdinglar menga, yordam beringlar jigarlar. E? Orqamda табличка bormi? Danga табличка bor. O'tda nima deb yozilgan ekan? Belli. Qani? Tugay. What the fuck? Qanday ovoz chiqdimi? Ha?